Каблук larimizni обзор i davom etyapti, qizlar. Bularni bitta bitta olib ko'rsatishga umuman bizani nechta история yozgan vaqtimiz yetmas ekan. O'shaning uchun полный shundoq ko'rinish bo'yicha обзор qilib bermoqchiman. Albatta, Telegram kanalimizga o'tib, ozgina teparoqga chiqsanglar, bularni hammasini rasmlari bor, qizlar. Tepaga chiqsanglar, где-то bir haftalik orasida qidirsanglar, hammasini rasmlari bor. Bu yoq tarafimizdagilar 199 000 ekan mana. Hozir Chilonzor filialimizdan обзор bo'lyapti, o'rtoqlar. Vulgarilarimizni qaranglar.